Haromdan ham qo'rqmaydi, aldashdan ham qo'rqmaydi. Aka ukasini ham tanimaydi, opa singlisini ham tanimaydi. Kerak bo'lsa ota-onasini ham tanimaydi. Chunki unga birinchi o'rinda mol dunyo. Shunga erishsa bo'ldi. Shuning uchun azizlar Imom Moturidi rahmatullohi alayhi gaplarini men juda ham ko'p aytaman, takrorlayman. Aqidadagi mazhabboshimiz, fiqhda mazhabboshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi, aqidada Imom Moturidi. Bu kishi aytadilar, bolalaringga iymon kalimasi bilan birgalikda mol dunyoga muhabbat qo'ymaslikni, mol dunyoga qul bo'lmaslikni, mol dunyoga hirs qo'ymaslikni ta'limini beringlar. Yoshligidan kalimani, iymon kalimasini qandoq ta'lim bergan bo'lsalaring, mol dunyoga muhabbat qo'ymaslikni ta'limini beringlar. Chunki unga iymon kalimasini zo'r qilib o'rgatsangiz, zo'r qilib aytib bersa, lekin qalbida u mol dunyoga muhabbati bo'lsa, o'rni kelganda uni kalimani chekka surib qo'yadi deydi. Musulmonchilikda aytayotgan kalimasini shunga chekka surib qo'yadi, mol dunyo unga birinchi o'rinda turadi. Haromdan ham qo'rqmaydi, aldashdan ham qo'rqmaydi. Aka ukasini ham tanimaydi, opa singlisini ham tanimaydi. Kerak bo'lsa ota-onasini ham tanimaydi. Chunki unga birinchi o'rinda mol dunyo. Shunga erishsa bo'ldi. Demak, haqiqiy biz musulmon o'sha iymon kalimasida aytgandek qalbi, tili, amali bir bo'lishligini istasak, mol dunyoga ham muhabbat qilmaslikni, balki sahih farzand qilib tarbiyalashga harakat qilish kerak. Mana ko'pchiligimiz bolalarimiz, nabiralarimizni olib kelyapmiz. Qo'liga bering, 5 ming, 10 ming so'm o'g'lim, ana Robbimizning uyiga keldik. Hali yozib qo'yibdimi? Alloh sahiylari yaxshi ko'radi deb qo'yibdimi? Qani sizni Alloh yaxshi ko'rgan insonlardan bo'ling deb bering, o'rgating yoshligidan sahiylikka.